Ha, Oybek, nima bo'lyapti? Ha, mashina nomer necha olib ketishyapti mana. BQB 198. Ye. Yaxshi ish. Men lekin noroziman bu narsaga. Tepadagilar hamma ko'rishini xohlayman, noroziman. Mashina xafa bo'lsa ham mayli edi lekin. Mana mashina состояния si. Kecha Fayzobod ГАИ ga borganimda ertaga aytishdiki, ruchkani alishtirasiz dedi. Ruchkani nima qizig'i bor u tepadagilarga? Боковой alishtirasiz dedi. Боковой nima qizig'i bor? Kattaroq bo'lib turgani yaxshi-yu. Salonlari mana, salonni сиденья sini alishtirasiz deyapti. Лобовой alishtirib kelasiz deyapti. Zavoddan qanaqa chiqqan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib kelasiz deyapti. Ozgina bundoq chegirma qilib berishsa bo'lardi хотя бы. Bundoq xalqqa o'ylab. Kalpaklarni alishtirib kelasiz deyapti, 01 kalpak. Mana облицовка ni alishtirib kelasiz deyapti mana. Mashina xafa bo'lsa ham, chiriyotgan bo'lsa ham mayli edi, mayli. O'sha металлолом topshirib yuborardik, lekin mashina tinuvdi состояния si. Tuzumsan ukam, horma. Mana kapotni ichi. Moy bo'lib chiq, moylar chiqayotgan bo'lsa ham mayli edi. Yaqinda motor qilib chiqqanman. Bu pul bo'lganda oddiy xalq o'zi bilardi qanaqa mashina haydashni. Ozgina bundoq ustga ham qilib bermayapti davlatimiz. Ha, yaxshi ish bo'lmadi. Unaqa Xalqqa emas-da. dilini ortishyapti. Men noroziman lekin. Menga o'xshaganlar son mingta.